Simental sigirimizni yana ko'rsatib o'tib ketamiz. O'rtoqlar, mana bolasi urg'ochi. 40 litr suti bor deb chechamiz aytayaptilar. Xudo xolasa savdolari 30 million bo'lib qopti. Berilmayapti. Sigir. Bozorda bir shu qoldi pashta. Ya bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum, qadrli Surxondaryo bizda O'zbekistondan turib kuzatadigan qadrli do'stlar. Biz bugun va nihoyat yana Zangmol bozoriga qaytdik. Bugun nasib bo'lsa Zangmol bozoridan video roliklar chiqaramiz. Narx-navo qanday? Zangmol bozoridan bugun chiqaramiz, sotilgan, sotilayotgan va sotiladiganlarni sizlarga roliklar qilamiz. Bozorda mol anchagina chiqib qolgan. Ertalab soat 6 Asror Donayev ham bugun shu yerda. Kecha kelishganda Vodiy drabilkalari yetib keldi va uje savdolari boshlandi. Sizlar bilan hozir Zangmol bozoridagi har doimgidek 5ta video. Sog'in sigir, ho'kizlar hammasini ana tepadan ko'rsatib. Zangmol bozorimizda o'sha jaydari mollari, zotli mollari, xullas hammasini ko'rsatib o'tib ketamiz. Surxondaryo viloyati Muzrobod tumani Zangmol bozori. Bugungi sanamiz 2024-yil 11-may sanasi. Bir hafta Zangmol bozor chiqarmadik. Juda ko'plab obunachilarimiz sog'ingan ekan. Xudo xolasa bugun chiroyli qilib chiqaramiz. Valijon ukamiz zakazlarni uje xolamdan qabul qilyapti. Termizlik klientlar, obunachilarimiz. Sog'in sigirlardan boshlaymiz videoni. Bittadan layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turish esdan chiqmasin. Obunamaganlar obunib qo'ysangiz, xuddi mana shunday qiziqarli, chiroyli video roliklarni birinchilardan bo'lib ko'rib borasizlar. Va bugun bizda polni bozorda abzor qilib beradi Umid Rashidov kamina kamtar. Qani ketdik bo'lmasa? Like bossizmi? O'zimizda Zangmol bozoridan videolarni boshlaymiz. Birinchi bolasi, bolasi Gunajin 10 ta suti bor deyshib aytyapti. Sigir ham haqiqatan ham sigir ekan lekin. Bo'ylari biri 30 bor sigirda ko'rishingiz mumkin. Narxlari, savdolarini hozir sizlarga yetkazamiz. Aka qancha deyapsiz? 20 deyapsiz, 16.5 17 so'rayapti. 16.5 17. Undan baland sotilishi. Ana molimiz. Xullas, ko'proq videolar olishga harakat qilaman, sababi mol juda ko'p. Mana o'zi yaqinda tug'gan ekan sigirimiz, mana ko'rishingiz ham mumkin. Lekin haqiqatan ham sigir juda chiroyli. Olduvchilar mana shu sigirlardan olsangiz, erta mazza qilasiz. Galishdan paroda sigirlar ham bor bu yerda. Aka, savdoingizni bersin, charchamang. G'ayrat qiling. Aka, bo'g'izmi bu? Bolasi bormi? Bo'g'oz, tinchmisiz? Charchamay yuribsizmi? Yalishdan paroda sigirimiz. Bo'ylari biri 35 lar bor. Ixcham qulay. Katta ham emas, kichkina ham emas. O'rtacha sigir. Necha oylik, nechinchi qoringa akam? 4 oylik. 4 oylik bo'g'oz, ha? Nechinchi qoringa? 2-chi qoringa. Savdolar qancha bo'lib qoldi? Bermadi. 15 dan pastigami, tepasigami? 15 dan xayri bor, ha? Bozorni ko'targani 15 dan xayri bor o'rtoqlar. 14 million savdosi bo'lyapti deb aytishyapti. Sigirimiz normalni, o'rtacha badanlari ham zo'r. Undan tashqari mana kattaroq varianti ham bor mana sigirimiz. Galishdan paroda sigirdik, sut ichaman degan akalar uchun ko'rsatib o'tib ketamiz. Bo'ylari 1.55 sigirimiz bor. O'kizcha. Urg'ochi o'kizcha. Urg'ochi aka. Urg'ochi bolasi yaqinda tug'ilgan. Nechta sut beryapti bu kishi? Bir kunda 20 ta. 20 ta bor. Tomog'iga qarasangiz o'zi galishdan sigirlar 30 tagacha sut beradi. Faqat tomog'iga qarash kerak, silyoslarni yem-yemishini chot chiqib berish kerak. Lekin 30 ta 35 ta beradigan joylari ham bor. Aka qancha savdo bo'lib qoldi? Savdo 22 bo'ldi aka. Bermadik. Yo'q. Aytishimiz 25. Nasibi savdolar chiqadi, bozor ko'targaniga ketadi bu molimiz ham. 22 million savdosi bo'lib turibdi. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Aka sog' bo'ling. Klient topamiz aka, nomer 5 deyapsiz, kam bor. Nomer qoldiraylik bo'lmasa? Mol sotilib ketdi. Albatta aka, bu bir sizni emas. 90 Xo'p, 469. Aha. 52 87. 25 million deyapsiz. Manzil?
Angor Marks Karen. Angor Marks Karen. Aka mol bozoriga chiqarib o'rib yubsizda, Telegram guruhimizga qo'yganingizda sotilardi. Sizga like bo'lsam. Gap yo'q aka. Xo'sh, o'rtoqlar. Agar bozorga chiqishga vaqtingiz bo'lmasa yoki imkoniyatingiz bo'lmasa, uydan turib mollaringizni bemalol oson sotishingiz mumkin va uydan turib mol sotib olishingiz mumkin. Bu uchun Umid Rashidov Telegram guruhiga kirib, tars obuna olib qo'yasizda va do'stlaringizni ham qo'shishingiz imkoniyati bor. Xuddi mana shunday mollarni uydan turib yarim kechasi bo'ladimi, kunduzi bo'ladimi bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Aka, bu molimizning egasi kim ekan? Aka, qalaysiz? Charchamayapsizmi? Sigirni zo'rini chiqarib chekkaga o'tiribsiz. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi aka. 3-chi bolasi mana. Bolacha ham, lekin pachkacha. Ay, jona bir 100 dollarlikchada bu pachka. Xo'p, aka, nechta suti bor? 15 litr suti bor. Qancha? 15 litr. 15 litr bor. Qayerda moli? O'rdakchilikdan bor. Ey, malades, lekin bedani rosa yediribsiz, ha? Nima turibdi? Savdo. Qancha bo'ldi? 18.5 bo'ladi. 20 baho qo'yilyapmi? 25 mi? 25 deyapti. Ha, jona. Buning baland bo'ja deydi-ku. 18.5, 18 savdolar bo'lyapti sigirimiz. Mana bolasi. Malades. Xudo xolasa buni ham savdolari chiqadi, sotiladi. Sigirimiz. Xo'sh, o'rtoqlar, mana sigirimiz, obna shakalarimiz 10 million 500 ming so'm savdosi bo'lib turibdi. Mana. Hozir nariyoqda savdosi bo'lyapti. Jalba reklama qo'yiladigan Telegramga qo'yiladigan mollarni iloji bo'lsa sotiladigan qilib qo'ysin aka, olaylik, mazza qilaylik deyapti. Xudo xolasa undan buyog'iga zo'r bo'ladi. Xo'sh, o'rtoqlar, 11:30 ga baraka bo'ldi. Ey, akam, nima qilyapsiz? Ko'rmisiz? Tinchmisiz? Bir chetdan odam usti bekor deb bosdingiz-ku. Mana, 11:30 ga shu sigirimiz olindi. 6 ta sutga. Mana shu sigir. Xo'sh, bu mol ona bo'lam ekan. Ey, qanchaga olindi? Qanchaga olindi? Bu aka, qanchaga oldingiz? Men senga aytganman. Mana shu matta. Ha, qanchaga oldingiz? Sotyapti. Ha, sotiladimi? Xo'p, hozir. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi 25 million baho qo'yilyapti. Bolasini o'zi ota bo'libdi. Mana. Biri 10 pashta bolani o'zini bo'yi, olasi sigir. 25 kami bor. Yana bo'g'oz ekan. Yosh unajin sigirlardan so'ragan do'stlarimiz uchun birinchi bolasi 3tadan 6 litr buzoqdan tashqari suti bor. Bolasi o'kscha narxlarini hozir so'raymiz. Qancha bo'ldi savdosi? 10 million. 10 million so'rayapsiz. Jazman. Mana. 10 million so'm savdosi bo'lib turibdi sigirimizda. Hozir mana bu sigirlarni ham olamiz. Bozorda bugun pagodam zo'r bo'lyapti. Qarashyapti. Qalaysiz? Ana ancha zangmol bozor sog'inib qoldik lekin. Aka, bu nechinchi bolasi? Birinchi. Bugun yosh sigirlar juda ko'p bo'ldi. Yosh sigirlar bugun juda ko'p. Bobo, qalaysiz? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Katta sigirlardan ko'rsatamiz. Hammasidan bor bugun. Bozorda galishdan ham bor, simental yo'q. Endi sari simental bashara bor ekan, simental deb sotmasa xolos. Ikkinchi bolasi, bolasi urg'ochi, sigirimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Suti nechta? 8 litr garantiya. Bir kunda bo'ylari biri 20, sigirimizda 8 litr garantiya suti bor deb aytishyapti. Yelinlari to'la sutga o'xshaydi, sog'gandan keyin qurib qolmasa xolos. Bozorda 4 ta joyiga kelib qoldik, center joyiga iloji boricha syomkalarimizni davom ettiryapmiz. Aka, savdosi qancha bo'lyapti? Kami bormi? Bo'ldi. 13 million savdosi bo'lib turibdi sigirimizda. Sherobod zarbkordi sigiri. 90 99 970 38 48. Aloqaga chiqaverasizlar. 3-chi bolasi 1.5 oylik ko'kscha, mana sigirimizni ko'rsatib o'tkazamiz. Oluvchi ham, sotuvchi ham shu yerda qancha? 12 million. Siz qancha dedingiz? 12.5 deyapman. Vo, orada 1 million bor. 1.5 million bor. 1.5 million. Mana sigirimiz.
Xo'p, akamiz olaman deyaptilar, shuning uchun video qo'ygan, umid ishonchli bo'lsin. Erta seni videongdan ko'rib, akamni topib olaman men deb video tushirtiryaptilar. Hali 1.5 million o'rtada pul bor. Kelish oladi yo'q, xudo biladi. Alloh barakasini bersin. Aka ishonchli mol bo'lmaganga tushirtirmasdi. Savdosini qilib bo'lsavering. Ha, ishonchli mol bo'lmaganda tushirtirmasdi. Bo'lsavering. Birinchi bolasi, 4-chi bolasi, 2-chi bolasi, xullas hammasidan bor. Mana, Husniddinda sigirlarni izi. Sog' bo'lasiz. Ey, yashang mana. Sigirlarga o'tamiz. Buni nechinchi bolasi? 1-chi bolasi. 1-chi bolasi? Bular 2-chisi. 3-ga 4 sigirimiz. Mana, ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Nechta sut bular? Bular hammasi 7-8 litrlik. 7-8 osh ovqati joyida bo'lsa 7-8 ta sutlari bor. Mana bolalari ho'kizcha ko'rib qolasizlar. Nasib kimga kerak bo'lsa aloqa chiqasizlar. Husniddinda sigirlarni izi. Mana bu sigirimiz 4-chi bola bo'lsa ham, lekin sigir ham sigir ekanda. Mana. Mana shuni qancha qilib beramiz? 15. Bo'ldi? Men bor. Baraka. Savdosi 15. 11.70. Savdosi 15 million so'm bo'lib qopdi, o'rtoqlar. Bunisichi? 12.5 dan. Mana. Ey, akam gapi. Ikkalasi 25 million. Ozgina qopdi-a? Sal-sal qolgan. Mana bolalar. Xullas, sizning do'st. Ko'rasiz, mollar mana. Xo'sh, o'rtoqlar, boshladik syomkamizni. Nechinchi bolalari? Mana u kaldiga 1-chi bolasi aka. Xo'p. Savdosi 78 bo'layapti. 8 million bo'lsa beramiz. Puli yengiroq variantidan. Bormi? 4 litr sut? 4 litrdan kam bermaydi aka jonim. Puli yengiroq, ixcham qulay ro'zg'orlarga. Bunisichi? Mana. Hammasi. Ey, malades. Gap yo'q akamga, gap yo'q. Bunisini ko'ring aka. Xo'sh, bunisi qancha? Aha. 11.5. Foyda 10.5 ming bo'lyapti. 10 million 500 ming so'm bo'lyapti. 11 million bo'lsa olsin deyapti. Xo'sh, xolasa mana. Buni nechta suti bor? 6 litr sut beradi aka, o'sha litr. Birinchi bolasi. Ikkinchi bolasi aka. Mana shoxini o'kiz qayirganmi? Ha, yo'q, hozir mashg'ul. Mana. Ertalab puli yengiroq variantidan ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Aka bo'pti. Shuncha zo'r bo'ldi. Bitta nomer qo'yamiz. Nasib bo'lsa akamga o'xshab uydan turib so'ra. 97lik. Xo'p. 225. 0215. 0215 ana. Kelaveray. Baxtidan gapdi. Ligasini ko'rib olyapti. Shunday, shunday shuncha tushirdim-da bu yoqda. Yana qaytdan tushirdim. Ha, bo'ldi. Ey, bu yoqda skaner qilib oldi bu yoqda. Baraka topasiz aka, jonim, kelib. Nasib bo'lsa. Uyda ham bor, gallanlar ham bor. Bo'ldi, aytganimizdek ishonchli mollarda mana shu egani tushiramiz. Ishonchli mollar bo'lmasa agar ega ruxsat bermaydi. Bo'ldi. Galishda endi zo'rdan kelsa Baxtinakaga chiqasizlar. Video qilganmiz. Mana shu yigitga ham bitta katta gallan sotganman. Ha, shuni yana qaytib sotib bering endi uni. Harakat qilyapti. Mana o'rtoqlar. Samarqandda maxsus ozaytirib kelingan mollar 6.5 milliondan savdosi bo'lyapti endi. Bunday molni boqqandan ko'ra o'rtoqlar endi mol qilmaganingiz yaxshi-da. Buni ahvolni qarang, nima qilib tashlaydi. Yana bu jonivorlar shu joniga, ho'kizga qo'yib tug'dirgan ham ey. Nimasidan umid qilgan bilmayman buni. Essiz, essiz mol o'rtoqlar. Bunday mol qilgandan ko'ra qilmanglar. Maslahatimiz. Birovga luchi beringlar, shuni birov boqsin, baraka topsin. 6.5 million savdosi. 3-chi bolasi, bolasi qizcha 8 litr sigirimizda bir kunda buzoqdan tashqari suti bor ekan. Savdosi qancha bo'ldi? Savdo 10.5, 10 million. Nechi nomeri? 10.5, 10 million 300, 10 million savdolari bo'lib turibdi. Mana shu bola. Puli qulay variantdan ham ko'rsatib boramiz. Biri 15 bo'ylari sigirimizda. Qimmatidan ham, arzonidan ham ozg'inidan ham, semizidan ham. Savdosi avjida bo'lgan mollarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Eng qizig'i bilasizlarmi, Surxondaryoda mana shunday savdolar qiziq-da. Mana shuni sizga mazza qilasiz. Mol tushirsak bo'ladimi? Bo'ldi. 10 millionmi? Men ham ko'rsatib o'tdim. 10 million so'rab turibdi. Akamiz 10 million so'rab turibdi. Mana buzoq.
Sen kol bağ almış lan ne bu? Hadi canım. Arsak televizyon bir ucu açıyorsa biz şimdi. Şimdi ha. Hoş, kança oldu bu? Kança oldu ya farka, aydın da. 88 yaşa bu kal, 9 mısa ol dedim. 9 milyondan 100 bin ötüben beriladı, yol kırası. Kiyesin size hırmatınızı. Telefon numara. 99'lık. Hop. Ha, bir malı köre görün. 587. 99, 587. 85. Aha. 39. Şerabot. Şerabot mu? Angor. Angor. Şerabot deyip Angor. Ne getirdik ki vere basın? Ya ondan köp bir adı. Neşinci balası? Üçüncü balası. Bu mu? 2 milyon 100 bin. Neger pulağa mı özümüz? 6'da 8'da su var. Ana. 12 milyon 100 abette savdosu köp turibdi. Bolası xunacı. Xoş. Xo'p, nechinchi bolasi? Nechinchi bolasi? 3-bolasi. 3-chi bola urg'ochimi? Urg'ochi. 23 kunlik. Narxi bo'lyapti. 10 million 200. 10 million 200. Akam sotaman deyapti. 10 million 400 mi 600? 400. 10 million 600 biz beradi. Assalomu alaykum. Rahmat. O'z yaxshisiz. Mana hafta yo'q, bugun zang bo'lmasin, shanba 7 ta. Aha. Bor, bor aka, bor. Abetdan keyin hozir abetda 1 soatda qaytaman uyga. Xudo xolasa abetdan keyin yana klientlar kelyapti, yana videolar qilamiz. Mash nomerda bor. Ha, Telegramdan chiqing. Ha, xo'p. O milyon 550 ke baraka bo'ldi. Sigirimiz. Dumini burang. Toshkentda dumini burang desam ulardan unaqa yo'q ekan. Mana. O'zib olaman. Mana hozir akamni yo cho'zib taylaydi, yo. Yo katta akamiz cho'ziladi. Umid Rashidov. Mana shu sariq sigir. Xo'p, o'zi sapsari. Sapsari. O'zi bugun. Aha. 6 million 300 million mana nomardingiz. Bermayapti. Zo'r so'rayapti deng. Albatta. Sizni bozoringizni gullatgan shubala bo'ladi. Kim? Shubala. 6.5 dedim. Aytdingiz, aytdingiz. Bermadik. Ma sigaramiz. Mana marka va chekiga qayriga 64. Bo'lsa 10 bo'lmasa qaytaraman tamom. Ha, molni bu yoqqa sotyaptimi? Men sotyapman. Ha, xuddi bu yoq olayotgan, bu yoq sotayotganda bo'ldi. Qo'lini ushlab siltayapsiz bu yoqni. Shuni aytayapman, men bu yoq olayapti deyapman. Do'stlar, bozorda savdo yo'q. Sotuvchilar ana shunday naboroti bo'lgan. Oluvchini qo'lini ushlab, siltab-siltab olyapti. Xo'sh, g'unajinlar ham salgina epaqa kelib qopti. Ikkalasi bir joyda 10 million so'm savdosi bo'layotgan ekan. Yana bundan arzonroq variantlarni ko'rsatib o'tib ketaveramiz. Mana ikkalasi. Biri 5 cm'dan 10 million so'm deb aytyapti savdosi. Aka, sigir qancha qoldi? 6 million bo'ladi. Tug'magan ha? Ha, tana. 6 milyon savdosi. Tushirdim. Yana bitta tushiring aka. Bo'ldi aka, hozir. Bitta tushiring. Shuni tushirib olaymi? 6 million so'm savdosi. Ha?
Mana. Mollarni ko'rsam qancha bo'ldi? 44 ga 5 million 9 million 400 adashmasam qayra-qaray qilganda. Ikkalasi uchun bermadingiz. 10 dan kami bor. Kami bor, xudo xolasa. 96 bo'lsa baraka bo'ladi ikkalasi. 1.5 santimetrdan bo'ylari. Xonajinlarni savdo bo'layotganini ko'rsatamiz. Akam qo'lni siltab, siltab savdo qilyaptilar. Qancha qaysini so'rayapsiz? Birinchisi, nariga kinsi 10 million so'm ikkalasini bir joyda so'rashyapti. Xonajinlarimiz. Xo'sh, ko'rsatamiz yana. 4.300 ga 4.300 ga berilmayapti, hozir esa savdosi 4 million so'm. Necha oylik bo'lsa ham jasadiga qarab olasiz-da. Ha. Malades, malades. Assalomu alaykum mana. Obnachilarimiz hammasi. Sog' bo'ling. Qancha bo'layotgan ekan ikkalasi? Unajin zo'r unajin ekan mana u. Xudo xolasa bu tuqsa semental bo'lib sotiladi ekan. Qancha ketdi? Chiqaramiz aka. Va qancha ketdi? 11 million 600. Barakasini bersin. Tashimsa kiba. Tinchmisiz? 11 million 600 ga barakasini bersin. Sotildi. Mana xonajin zo'r ekan. Buzovchalarni ko'rsatamiz. Aka qancha bo'lib qoldi? 3 million 300. Alish. Xonajincha emas, buzovcha. Alish. Alish. Qancha sotildi? 39. 3 million 900. Barakasini bersin. Kallani qishayapsan, tiklabdimi? Malades, ukam. Qancha ketdi? Qaytdi. Qanchadan? 9 million. 300 dan. Nima balo bu? Qancha bo'ldi? 3 million 900 ber yorish kerak edi. Yaxshi bo'pti. Qancha bo'ldi bu? 46 so'rayapti. 4 million 600 akamni moli berilmadi. Endi qanchaga beramiz? 46 bo'lsa beramiz endi. Endi beramiz. 200 ming so'm yo'lkira qilgandan ko'ra 46 ga berganimiz yaxshi. Savdosi qopti, ertalab so'rashgan. Qanchadan bo'ldi bular? Ikkalasini bermadingizmi? Hozir qancha so'rayapti? Hozir 12 million so'm, 6 milliondan bir joyda so'rab turishibdi. Qoralichi 6. Uchalasi bir joyda 18 million so'm. So'rashyapti. Qancha qoldi? 6.5. 6.5 ikkalasi. Ikkalasi bir joyda. Oha, bermayapti. Feruz, Bekzod, Jabbor aka hamma yerda. 6 million so'm hozir so'rashyapti. 6 million so'rashyapti. Bekzod, Feruz, Jabbor aka, Otaballa bir joyda. Xo'p, akam 6 million 700 savdosi bo'lgan deb aytyapti. Mana shu buzovchalar.